Hoş hurmatli bachalar, ana shugun mana birinchi dars kunizlar. Tushundingizlar? Xo'p. Maktabimizni tartib-qonun qoidachasi bilan tanishib olasizlar. Asl ana shu joyda o'tirasizlar. Tashqariga ko'p chiqmaysizlar. Ko'rinchaylar otsak, katta tanaffusga kim nima kiydirgan bo'lsa, sumkachasi ham ana shu joyga o'tirib yeysizlar. Xaymi? Ha. Asl tashqariga chiqsanglar adashib qolishingizlar mumkin. Ana kattalar turib ketadi. So'g'in nima bo'lasizlar? Adashib qolsangizlar bo'lmaydi. Ana shu joyga o'tirib alqotchani yeysizlar. Kimda kim hojatga chiqmoqchi bo'lsa, men o'zim olib borib itib, olib qaytaman. Xaymi? Hozir hojatga chiqib ko'rlay yo'qmi? Bo'lma. O'tirasizlar hammanglar. Akagan sizga 5 minut bo'lgani yo'q. Birpasda hojatga chiqasizlar. Nima balo? Hamma siyg'oqlar menga tushganmi? Xo'p, darschani boshladik. Diqqat bilan meni eshitasizlar. Bugun ketirgan ovqatchani olib, dasturxonchani solib, qani qo'rinchayizlarni to'yg'izib olasizlar. Ha, bacham nima bo'ldi? Ha, ustasiz demoq keldim. Voy, asal bacham, mana qanday aqlli tushuncha ekansan. Bo'l, bu yerda ovqatchani ye. Rahmat, rahmat. Ustaz, men ovqat yedim. Ibi, o'zingga qo'llama qan, ovqatcha bo'lmaydi o'zing. Ebi, somsachasini yebuldim, qayerdan qaytarib beraman? Qornim ochdi, somsani bering. Ha, o'lingan bo'lsang, a, nimaga somsa berasan menga? A, yebuldim-ku men endi. Qornim ochgan bo'lsa men. Ash, kichinchalik. Yemayman, kichinchalik. Somsa, somsa, somsa. Ebi,